Sizlarga ko'rsataman. High-tech fasondagi ugolovimizni tayyorlanish jarayonlari. Endi sidinalarga pampers prujinkalarini qo'yamiz. Bu ugolovlarimiz razmerlari 4.30 ga 2.30 da tashkil qiladi. Prujinalari bilan tanishtiradigan bo'lsak, sizlarda hozir mana shunaqa prujina bo'ladi. Bu to'ladi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Prujina bitta bu yerga, bitta bu yerga qo'yilib, tabaqcha chiroyli holatda prujina bo'ladi. Yonlari ham qalinligi ham ancha qalin. Sifati ham keyin mustahkam chiqadi. Yana bir narsaga e'tibor berib qo'yishinglarni so'rab qolardik. Odam o'tirganda poli ancha xizmat qiladi. Mana misol yosh bola irg'ishlaydi, sakraydi, ustiga chiqib olib, unda ham xizmati sifatli bo'ladi. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, like tugmasini bosib ketishni esdan chiqarmang. Yaqinlarga jo'natib qo'ying. Vodiy mebellari bozori kanali sizlar bilan birgalikda.